Bu sıra sanatdan iborat dünyada biz ko'plab savollarga javob ololmaymiz. Nazarimda javob olishdan ko'ra savolimizning borligi muhimroq. Savol bormi? Demak, biz yashayapmiz. Assalomu alaykum azizlar. Hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Mehmonimiz jurnalist Barno Sultonova. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat taklif qilganlaringiz uchun. Rahmat, salomat bo'ling. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Hayot va xayol yo'llari ko'rsatuvga qanday xayollar bilan keldingiz? Avvalo shu haqida. Xayollarimiz cheki yo'q edi. Qanaqa suhbat bo'ladi, nimalarni gaplashish kerak? Bundan oldin ham ustozlarni taklif qilgansiz. O'shalarning suhbatini ko'rganman, kuzatganman. Ular darajasida gapira olamanmi, yo'qmi, xayollarimni yetkaz olamanmi, yo'qmi degan baribir ozroq xavotir bo'ldi. Hayotni o'zi juda ham murakkab va juda ham yashashimiz uchun qisqa deb o'ylayman. Shu uchun hayot haqida savol berilganda qanaqa javob beraman degan, nimalarni gapirishim mumkin hayot haqida, qanday tasvirlay olishim mumkin degan fikrlar o'tdi xayolimdan. Bir gapingiz yoqdi-da menga, ustozlar darajasida gapira olamanmi degan savolni o'zingizga beribsiz-da. O'zi inson o'zining darajasini qachon biladi? Biladimi? Hech qachon bila olmaydi menimcha. Masalan, har kuni deyarli har yili, har oy tuyg'ularimiz ham o'zgarib turadi-da. Masalan, bir paytlar hech qachon o'sha o'ylagan fikringiz noto'g'ri ekanligini qachondir anglab yetasiz. Lekin o'ylab yurgan paytingiz siz to'g'ri o'ylayapman deysiz. Lekin qachondir tuyg'ularingiz uni boshqacha ekanligini, keyin yana o'sha xayollaringiz yana qachondir yana boshqacha bo'lishi mumkinligini anglab yetganingizda qanaqadir yana boshqa narsalarga qiziqish uyg'onaveradi. Yana bir intilish paydo bo'ladi. O'sha narsalarni ko'proq o'rgangiz va kuzatgingiz kelaveradi. Kuzatish jarayonida har doim siz to'g'ri xulosaga kela olmaysizda. Demak, xulosani oxiri bo'lmaydi. Xulosani hech qachon oxiri bo'lmaydi. Demak, hayot haqiqatlaringiz, hayot qarashlaringiz vaqt o'tgan sayin o'zgarib turadi. O'zgarib turadi. Hech qachon mana bu fikrim to'g'ri edi deb ayta olmayman, yoki bo'lmasa mana shu tuyg'um to'g'ri edi deb ayta olmayman. Uni nima o'zgartiradi? Vaqtmi yoki insonlarmi? Insonlar o'zgartiradi. O'sha odamlar bilan masalan suhbatlashish, o'shalar bilan tanishish, ularni chuqurroq anglagan saringiz hayot haqidagi fikrlaringiz o'zgarib boraverar ekan. Siz bugungi kunda qay darajada anglay oldim deb o'ylaysiz mana shu siz aytayotgan haqiqatlarni? Yo'q, men hali deyarli anglay olmadim. O'zi anglarmikin aslida inson? Yo'q, anglamaydi hech qachon. Menimcha hech qachon anglamaydi. Chunki uni ortida cheksizlik bor-da. Mana masalan cheksiz haqiqat cheksizlik ko'rinadi-da menga. Mana bu haqiqat deb ayta olmayman. Aytishadiki, hammaning o'zining haqiqati bor. Hayot va xayol yo'llari. Zaminimizda tiriklikning yana bir kechi, kech tushishi bilan tabiatning ranglari qaysidir ma'noda yashirinadi-da. O'sha tabiatning ranglarini ko'rish uchun yorug'lik kerakmi? Aslida tabiatning ranglarini ko'rish uchun yo'q. Ko'zni yumib ham ko'rish mumkin. Ko'zni yumib ham ko'rish mumkin. Demak, ko'zni yumib ko'rish mumkin degani bu qorong'ulikda ham ko'rish mumkin degani. Faqat uni siz o'sha yorug' paytida qalbingizda saqlab qola olgan bo'lishingiz kerak o'sha ranglarni. Va yorug'lik ketganda o'sha qalbingizdagi ranglarni chiqarib, yana tabiatning ranglarini tiklab ko'rishingiz mumkin. Agar tiklay olmasangiz zulmatda qolib ketishi mumkin odam. Bu juda ham yomon deb o'ylayman. Demak, zulmatda ham yorug'likni ko'rish mumkin ekanda. Faqat ko'rish mumkin. Tushunarli. Rahmat sizga. Insonning hayoti dunyoda hammasidan-da qimmatlidir-da. Buni hammamiz bilamiz. Lekin biz insonlar har doim harakat qilamiz, undan-da qimmatliroq yana nimadir qidirishga, topishga. Garchi undan qimmatli narsa yo'qligini bilib tursak ham. Biroq nima u? Biz qidiradigan, insonlar qidiradigan narsa nima? Bu hayot yo'llarida. O'ylayman, bu hayot yo'llarida baxtni qidirishadi-da odamlar. Aha. Lekin hammani baxti o'zini yonida bo'ladi. Men shunday deb o'ylayman, har kimni baxti baxtni har kim har xil tasavvur qiladi-da. Masalan, o'ylaydi, yetisha olmagan o'sha orzusidagi biror buyum, moddiyot deylik, yetishsam baxtli bo'laman deb o'ylaydi. Lekin
Білмейді ке, оша маддиятсызым, о бақытлы хазыр. Фақат оны қыз қыла алыш керек. Оша бақытны ранги йоқ, хажми йоқ. Лекен оны қалыпта қыз қылыш керек. Қалыпта қыз қылыш үшін. Адам яшлығыдан бақытны қыз қылып, яшай деген қылып тәрбиеланыш керек деп ойлаймын. Бақытны сева деген, бақытны көре ала деген қылып тәрбиеланыш керек балаларына. Хар дайым мен өзімше ойлаймын, біз балаларымызға бақытлы яшашын үйретішіміз керек. Бақыт о моддиятты емасылығына үйретішіміз керек. Сіз үйретіп дейдіңіз ме? Мен үйретіп алдым деп ойлаймын балаларға. Мысалан, фарзандларым өзі екі нафар. Оларға хар дайым ата-аналік неме екенлігіні حرکت خلمن کورساتش که آتونالیک هم باخت لگن، فرزندلیک هم باخت لگن، شو آیلاس بلن فخر لانش کرک لگن، اورگاتشم کرده بولیم اند. بوسیه ن آیلاین، بوسیه ن دادن، من شو دادن، ن من امون دای کمچلیکلار بار لیکن، بو کمچلیکلار بلنم وجود یخش آدم، یوش لگدن. آ فرزندلار میتاد کمچلی ایدیال مس آدم نیام یخش کورش کرک، اوش یخش کورسنج ایدیالانو کورسند دب ایتام اند فرزندلار میگه. Идеал адам хақыда кепірдіңгесі, өзі бұ қайат елерді әсіліде идеал адамның өзі ек. Лекен өші мүкеммәлік сәрі інтіледіген адамлар жүдейім көп. Инсан бұ қайат елерді қай дәрежеде мүкеммәл болушы мүмкін? Айта аласыз мұ? Йоқ. Еш қачан қай дәрежеде мүкеммәл болуш керек деген сауалға жауап йоқ. Сіз идеализдегі адамның қачан яратасыз? وش آدم گه محبت کوی سیزیارت است. اگر اون سیز سیز اوسیز چن ایدیال آدم، هیچ کجاین کمچلیک کورم میده. برولرگه یخ مگه کمچلیک یم سیزگه یخ ایراد. دیمک سیز چن سیز او آدم سیز چن ایدیال. فرزندینگیزم، آنینگیزم، آتینگیزم، یا کی ترمش ارتاقینگیزم، یا کی استازینگیزم. کمچلیک لارو بلند سیودیزم. دیمک او آدم سیز چن ایدیال آدم گه ایلانده. بخار دویم شوندی بول کلا ویرادم. خار دویم شوندی بول. اگر محبت چن بوسه. محبت چن بوسه. Айол нен бақты намады? Айол нен бақты бірінші орында ойласыдайгылардан зау ол олыш. Оларға оларыны бақтылы көріш деп ойлаймын. Масалан, тұрмыш ортағыны айолыны түшініші деп ойлаймын. Ата-анасыны барлығы бақты. Кейін айол кішіні яна бұттан арса, атрафдайгыларға фақат фарзандыға емес. Башқаларға, атрафдайгыларға қандайдыр өзіні мейхіріні көрсата алыш, мейхір білін тәрбиялай алыш башқаларыны сөзі білін ең болмағанда. Ұшанда айол бақытлы болады деп ойлаймын. Айолның сөзі қачан қадырсызланышы мүмкін? Қандай вазиятларды? Айолны екі вазият қадырсызландырады. Бірінші вазият бұл, оны атрафыдайгы адамлар қадырсызландырады. Екіншісі өзін-өзі қадырсызландырышы мүмкін. Қандай вазиятты? Ғұрырыны, орыны ұнытген пайды, әндешесін ұнытген пайды, ұятын ұнытген пайды, ұқ қадырсызланы бошылайды. Бірінші орында әндешесіні, қайасыны сақлыш керек деп ойлаймын. Хар қанықа базияттайым. Кейін ғұрырда, орда өзіні яныдайгілерге өрнәк болыш керек. Әні ұшанды, ұй еш қашын қадырын ең қатмайды. Өрнәк болыш үшін ақыл керек? Ақыл керек. Бірінші орында ақыл. Ақылыны қайжондынам көрі көпірақ ақылыны шылатыш керек деп ойлаймын. Айол кіші? Айол кіші. Демей қалбыны сөзлерден көрі ақылыны овазын көпірақтан ешкерек? Ақылыны овазыға құлақ сап. Авала о қалбыға бірінші құлақ сап қойады, лекен кейін вазиятыны чұқырақ әңілігеш, ұшы ақыл білін іш қылып, қатасыны тәкірірламасылық керек. Еш қандай адам, мәні фікірімші, бір қата қылдымы, ұшы қатаны қайтарыш керекмес. Ұшанда о мүкәммәлікке ынтіліп бошылайды деп ойлаймын. Айолның көңілі қандай хаятта яшай алмайды? Мен өзімше айолның көңілі ікі жыламачылік хаятта яшай алмайды. Сатқынлар, сатқынлік хаятта да яшай алмайды деп ойлаймын. Деп ойлайсыз. Сіз өзіңізден келіп шығып айтыпсыз, өзіңіздің хақиқатыңыздан келіп шығып айтыпсыз. А башқалар башқа чарақ фікірді. Бұны фажия деп ойлаймын. Бұл фажия. Чүнкі бұл фарзандларыны ем ікі жыламачы қылышы мүмкін. Масалан, отаге башқача гапырып, фарзантке башқача гапырса, бұны фарзант қысқып тұрады. Фарзантлар хеч қачон, масалан, оғыл қызларымыз біз фақат гапыр еткенімізді тәрбиямызды омейді. Біз йоқ пайтымызам, біз оларыны үйге ташылап кетіп, ташқарыда юрген пайтымызам, олар біздің тәрбиямызды олай еткен болады. Фақат гапымыздан мыз, хар бір қатты харекатымыздан, Қар бір қатты қараш негі оқымыздан тәрбе олай еткен болады. Самимилік, тоғыр сөзілік, бір сөзілік
hamma joyda bir xil bo'lish ham insonni fojiaga, oilani fojiaga olib kelmaydimi? Nima deb o'ylaysiz? Balki bu kerakdir. Men o'zimning fikrimcha biz boshqalarni olamiga emas, biz olamimizga boshqalarni tortishimiz kerak. Agar haqiqatdan haqiqat go'y farzandlar tarbiyalaymiz, insofli, diyonatli farzandlar tarbiyalaymiz desak, ikki yuzlamachilik yo'lini tanlashimiz kerak emas deb o'ylayman. Biz faqat farzandlarni emas, bizning yonimizda turgan jamiyatdan ham oldin turmush o'rtog'imizni ham o'ylashimiz kerak-da. Chunki haqiqat, bir so'zlilik, samimiylik, o'ta samimiylik, o'ta to'g'ri so'zlik erkaklarga ko'pchiligiga yoqmaydi deb o'ylayman. Siz bu borada qanaqa fikrdasiz? Men sizni samimiyligingizni, to'g'ri so'zligingizni, bir so'zligingizni har doim turmush o'rtog'ingiz yaxshi qabul qiladimi? Men qanday deb o'ylayman? Hamma joyda yozaman shu narsani. Men qanday bo'lsam shunday yaxshi ko'rish kerak deb o'ylayman. Siz shunaqa deb o'ylayman. Masalan, siz o'ylaysiz, aslida haqiqat qanday? Aslida bizni jamiyatimizdagi umuman mentalitetimizdagi haqiqat o'sha siz aytayotgan narsalarni talab qiladi. Qachonki biz erishishni xohlasak, aytadiki, onalar millat tarbiyachisi deb turib. O'sha baribir ikki yuzlamachilikdan voz kechishimiz kerak. Har qanaqasiga. Balki yaxshilik uchun kerakdir. Ba'zida. Buni hazm qila olmaydi. Qila olmagan odam qila olmaydi. Hazm qila olmaydi. Qila olmaydi, to'g'ri. Tushunaman. Hayot va xayol yo'llari. Yozayotgan maqolalaringiz, hikoyalaringizni deyarli hammasi bitta mavzuda. Ayol. Ayolni himoya qilish, yolg'iz ayolning dardi, istiroblari. Bunday mavzularda yozishingizni sababi nima? Ayol bo'lganingiz uchunmi yoki yana boshqa sababi bormi? Men faqat ayol emasman-da, masalan, kelinmanman. Kelin bo'lib ko'rganman. Men onaman. Mana shu jamiyatda vaqt kelsa ayolligim uchun haqiqat topa olmagan joylarim bo'lgan. Shu narsalarni hammasi jurnalist sifatida doimo qalbimni bedor qilgan bo'lgani uchun ham shu ayollar mavzusi ko'proq meni qiynab kelgan bo'lsa kerak. Demak, o'zingizni qalbingizdan o'tganlarni yozasiz. Ko'proq o'tganlarini va o'tmaganlarini ham his qilgim keladi. Masalan, aytaylik, his qilish shartmikan? His qilmasak yozolmaymiz-da. Jurnalist his qilmasa yozolmaydi. O'zingizni qiynashingiz kerak, to'g'ri? Albatta qiynash kerak. Men juda ko'p qiynalaman. O'sha ayolni o'rniga mana masalan chaqaloqni tashlab ketgan ayolni hamma qoralaydi. Juda ko'pchilik qoralaydi, la'natlaydi va to'g'ri qilyapman deb o'ylaydi. Lekin men o'sha paytda uni his qilaman. Uni o'ylayman, uni tasavvur qilaman. Nima uchun tashlab ketdi u? Uni nima majbur qildi? Uni ichidan hozir nima o'tyapti? U afsuslanyaptimi, vijdoni qiynalyaptimi, balkim juda ham qiyin ahvoldadir. Agar ayol bo'lib men uni tushunmasam, uni kim tushunadi degan fikr bo'ladi-da doim. Keyin masalan, kelinlarni ko'pincha qaynonalar zug'um bilan xafa qilishi mumkin-ku, o'sha payt o'ylayman. Ayolni qanaqa qilib xafa qilishi mumkin? Uni qanaqa qilib yig'latish yoki uni qanaqa qilib qalbini jarohatlash mumkin? Mayli, erkak kishining hissiyotlari boshqa bo'lgani uchun ham ayol kishini tushunmasligi mumkin, lekin ayol kishini qanday qilib xafa qilishi yoki bo'lmasa o'sha o'ksitishi yoki hayotdan to'ydirishi mumkin. Mana shunday faqat qaynonalar emas, umuman. Men shu narsalarga juda qarshiman. Har qanaqa vaziyatda ham ayol kishini tushunish kerak deb o'ylayman. Tushunish kerak. Lekin ayollarimizning har xili bor. Noshukur ayollarimiz bor. Nafsini quli bo'lgan ayollarimiz bor. O'shaning uchun ham ular o'shanaqa xatolarni qilishadi. Hayot va xayol yo'llari. Qalam egalari ko'pincha o'sha alamini ingichka qalamidan oladi-da. Siz aytayotganingizdek, siz qilayotganingizdek yozib-yozib yoki chizib-chizib. Ba'zida o'sha haqiqatni, alamni yozayotgan qalamlar, qalam yolg'onni yozishga majbur bo'lsa-chi? Bunga nima sabab bo'lishi mumkin? Siz yolg'onni yozganmisiz? Men yolg'onni yozsam hech kimni o'zimday larzaga solmaydi-da, shuni bilaman. Men yig'lab yozganmisiz? Men yig'lab yozgan narsalarimni odamlar aytishadi-da, masalan, o'zim xafa bo'lib yozsam xuddi shunday reaksiya keladi-da, menga qabul qilishadi. Xuddi o'zim o'ylagan, o'zim
кечирген хиссиятларны кечирады да, айтады ки юрактан язганы юракка етип барады деп туруп. А лекин бир хил пайт макалларын шошилинч язасыз, мажбурликтан язасыз. Ёқмадымы? Ошаны натижасы ҳам шунга ёқимсиз болады да. Көп кузатганман. Шунинг учун ҳеч қачон ўзимни мажбурламайман көп нарсага. Демак, мажбурлаган пайтларингиз бўлган? Журналистман. Sohamizda ba'zi paytlar bo'lganda. Barnopa, tajribali ayol sifatida, bir ona sifatida, turmush o'rtoq sifatida bir narsani sizdan so'ramoqchiman-da. Agar sizni ko'zingizga qarab yolg'on gapirayotganini sezib qolsangiz-da, sizni aldayotganini bilib qolsangiz, shunday vaziyatlarda u insonga qanday javob qaytargan bo'lardingiz? Oldin to'g'risi juda ham xafa bo'laman. Osha payt xafa bo'laman, lekin bildirmaslikka harakat qilaman. Ochig'i bildirmaslikka harakat qilaman. Keyin yotig'i bilan tushuntirishga harakat qilaman. Har qanaqa farzandimmi, turmush o'rtog'immi, dugonammi. Lekin bu juda ham menga katta nima deydi, yo'qotishga o'xshab ko'rinadi. Ancha payt o'zimga kela olmayman. Juda ham qiynalaman va eng yomon ko'rgan narsam hayotda farzandlarimni u kim bo'lishdan qat'iy nazar yolg'on gapirishi. Men u narsaga men chida olmayman. Qandaydir o'zimni boshqara olmaydigan darajada chida olmayman. Indamay turishim mumkin. Lekin u meni anomdan chiqib ketmaydi-da. Siz yolg'on gapirmaganmisiz bu hayot yo'llarida? Yolg'on deyarli gapirmayman. Deyarli. Demak, gapirgansiz. Gapiraman. Juda ham masalan vaziyat taqoza qilsa yaxshilik uchun gapirishim mumkin, lekin sindirib qo'ydimmi masalan o'sha narsani men sindirdim deb aytaman-da. Hayot va xayol yo'llari. O'g'ridan uyni asrash uchun eshikka qulf solishdi. Aslida esa o'g'ri uyning ichida qolib ketdi. O'g'ridan uyni saqlash uchun unga albatta qulf solish kerakmi-ki, nima deb o'ylaysiz? Baribir o'g'ri uyni ichida-yu. Yo'q. Yo'q-a? Bu yanada o'g'rini o'shanga intilishini kuchaytiradi. Yanada o'g'irlik qilishga uni yanada kuchaytiradi. Ishonch yo'qolgandan keyin 2 martalab, 3 martalab ishonch yo'qolgandan keyin u yana o'g'irlik qilgisi keladi. Ochiq tashlab ketsangiz, balkim o'sha eshikni unga qiziq tuyulmas, ochiq tashlab ketganingiz uchun. Doimo bekitilgan eshik, bekitilgan sir tutilgan narsalar yaxshi ko'rinadi odamzodga. Insonning insoniyligini o'g'risi nima? Insonning insoniyligini o'g'risi subutsizlik. Subutsizlik deb o'ylayman. U nimadan kelib chiqadi? Subutsizlik o'zidagi ishonch yo'qligidan, ishonchning yo'qligidan kelib chiqadi deb o'ylayman. O'ziga ishonchsizlikdan kelib chiqadi deb o'ylayman. O'ziga ishonmaydigan odamlar kimlar? O'ziga ishonmaydigan odamlar ilmi past odamlar, o'qimagan odamlar, past va tavakkal qilishdan qo'rqadigan odamlar deb o'ylayman. A, demak tavakkal kerak. Tavakkal juda ham kerak. Siz qaydir juda tavakkalchisiz. Men juda ko'p tavakkal qilaman. Ishdan ishga o'tish o'ylamayman. Qo'rqmaysizmi? Qo'rqmayman. O'zi bu hayot yo'llarida ayol kishi nimadan qo'rqish kerak? Ayol kishi o'zligini yo'qotishdan qo'rqish kerak. Obro'sini, o'sha hayosini yo'qotishdan qo'rqish kerak. Uni tiklash qiyin juda ham. Shaxsiy hayotidami u qay darajada bo'lmasin, o'zini ayolligini hech qachon arzonga sotib pullamaslik kerak, hech qachon. Uni bahosi yo'q. Uni hayosini bahosi yo'q deb o'ylayman. Ayolni o'zligini nima o'g'irlaydi yoki kim o'g'irlaydi? Ko'pincha nima deydi? Xarakteridagi ojizlik o'g'irlaydi. Ojizlikmi yoki nafsmi? Ojizlik ko'proq ustun keladi nafsdan ham. Uni masalan o'ziga ishonchsizlik, mana yo qizlarimizni ishonchsizlik, ojizligi deb ularni oqlamayapsizmi, ayollarni yonini olmayapsizmi? Yo'q. O'ziga ishonch bilan ham tarbiyalash kerak-da qizlarni demoqchiman. Aslida bu bilan aytmoqchimanki, o'ziga bizlarda qizlarni akangga gap qaytarma. Otangga gap qaytarma. Kelin bo'lasan, itoatkor bo'lishing kerak deb tarbiyalashadi-da. Va bu narsa uni o'ziga bo'lgan ishonchini baribir men faqat oila bekasi bo'lishim kerak degan darajagacha tushirib qo'yishi mumkin. Lekin hozirgi qizlar unday emas-ku. Hech qachon jim turishmaydi. Bizda bitta narsa bor yana. Men aytishim mumkin, suiiste'mol qilish juda ham kuchli. Mana masalan,
yaxshi qaynanani yomon kelin sistemal qiladi. Qaynanam yaxshi-ku, men unga hurmat qilishim kerak degan, a bu yaxshi emas. Yuvosh bu, buni oyoq osti qilishi mumkin deb o'ylaydi. Yoki yaxshi kelinni qaynopayu qaynsingillar, bu yaxshi kelin-ku, itoatimizda-ku, bizni hurmat qilyapti-ku. Biz ham buni izzat qilishimiz kerak degan fikr bo'lmaydi hech qachon. Mana shu abadi kelishmovchilik mana shu bir-birini sistemal qilishdan kelib chiqadi deb o'ylayman men. Tushunarli. O'sha siz aytayotgan tushunmaydigan vaziyatlar uchun nima sabab bo'ladi asosan? Murosasizlik. Murosasizlik. Hozir yuqorida aytib o'tganimdek, yo'q siz aytayapsiz-ku, bizda suiiste'molchilik ko'proq deyapsiz-da, o'shanga nima sabab bo'ladi? Asosiy sabab nimada? Suiiste'mol qilish bu odamni qadrini bilmaslik, o'sha qadrlashni o'rgatmaslik. Yoshligidan masalan qizimizga yo o'g'limizga aytishimiz mumkin. Falonchi yaxshi odam, sen uni qadriga yet. Boplab ko'ziga ko'rsatib qo'y. Masalan, o'ziga qaytar javob. Bo'sh ketma. Mana shunday fikrlar bizlarni o'sha bolalarimizni kelajakda ota yoki ona bo'lganda yaxshilarni sistemal qilishga majbur qilishi mumkin. O'shanga olib kelishi mumkin. Siz mana farzand tarbiyasi haqida juda ham ko'p to'xtalyapsiz-da, Barno opa. Farzandni ota-ona tarbiyalash kerak. Lekin farzand ham nazarimda o'zini o'zi tarbiyalash kerak. U qachon o'zini tarbiyalashni boshlash kerak? Va nima sabab bo'lish kerak bu narsaga? Biz qachonki ularni erkin so'zini tinglaganimizda, ularga erkinlik berganimizda, ular bilan nima deydi, katta odamlardek gaplasha olganimizda ular o'zini o'zi tarbiyalab boshlaydi. Agar biz ularni gapini eshitmasak, faqat meniki to'g'ri, men onangman, faqat men to'g'ri gapiraman desak, ular hech qachon o'zini o'zi tarbiya olmaydi, mustaqillikka qadam qo'ya olmaydi. Mustaqillikni berishimiz kerak birinchi o'rinda. Har bir fikrini xato qilsin mayli, xatosiga ham o'zi javob bersin, xatosini to'g'irlashni o'rgansin. Xato qilmasa u hech qachon biror narsani kashf ham qila olmaydi. Shu o'rinda yana bir gapda, yana bir haqiqat. Siz boya suiiste'mol qiladi degansiz-da, siz berayotgan farzandingizga berayotgan o'sha erkinlikdan, o'sha mustaqillikdan farzandingiz shu ma'noda foydalansa-chi? Hech qachon foydalanmaydi, chunki men uni ularni yaxshiligini suiiste'mol qilmayman. Ular mendan ko'radi o'sha narsani suiiste'mol qilmaslikni. Demak, ko'ra. Yana tarbiya. Yana tarbiya. Tushunarli. Yig'lasak ham, yig'lamasak ham hayot o'taveradi. Kimdir ketadi, kimdir keladi, kimdir ketadi. Kimdir sinadi, birov sindiradi. Kim qachon ketishini esa faqat yagona haqiqat biladi. U manzilgacha yetgunga qadar ayolning qanday yashashi ko'proq o'ziga bog'liqmi yoki o'zgalarga? O'zgalarga bog'liq desam, unda u sinadi. Demak, o'ziga ham bog'liq ko'proq. Qadam tashlashdan. Nimaga gapingizni bo'ldim Barno opa? O'zgalarga bog'liq desam, u sinadi deyapsiz-da. O'zgalar uchun mana atrofidagi agar o'zgalarga bog'liq qilib qo'ysak, aytaylik, uni qorovli ko'p. Uni xo'jayini qorovul, uni qaynanasi qorovul, uni ota-onasi, aka-ukasi, uni qaynopa qaynagachalari qorovul. U hamma tomondan qurshovda. Agar o'zligini topolmasa, faqat ularga quloq soluvchi bo'lib qoladi. Agar o'zligini topolsa, ularni olamiga kirmasdan o'zini olamida yashasa, ya'ni yaxshilik bilan yashasa, yaxshi inson bo'lsa, agar xarakteri yaxshi bo'lsa, albatta uni tarbiyalash kerak o'sha atrofidagilar. Agar o'ziga ishonsa u, demak o'zini olamiga ularni olib kirish kerak. U o'ziga qachon ishonadi? O'zi oiladagi tarbiyasi orqali ishonchi bo'lish kerak. Tarbiyasi. U hech qachon oilada itoatkor qilib tarbiyalab borilgan bo'lsa-da, o'zini faqat fikrini hech qachon ayta olmasa-da, boshqa oilaga tushsa, u o'zini topa olmaydi-ku. Hayot va xayol yo'llari. Insonlar kitob o'qib ko'p narsani biladi. O'zining qadrini qachon biladi? O'zining qadrini o'sha hayot kitobini, haddini. O'sha hayot kitobini o'qish jarayonida biladi. Agar u
sinchkov bo'lsa, zirak bo'lsa, kuzatuvchan bo'lsa. Siz jurnalist sifatida bugun nimanidir noto'g'ri qilyapman deb o'ylaysizmi? O'ylayman. Ko'p bilsak bo'ladimi? Ko'p odamlarga yordam bera olmayapman deb o'ylayman. A jurnalistni ishi bunga nima muammosini ga yordam berish deb. A, faqat yozish emas? Yozish emas, lekin nima deydi? Vaziyat ko'pincha shuni taqoza qiladi. Bu yordam bera olmasligingizning asosiy sababi nima? Ko'proq odamlarning orasida bo'lish kerak deb o'ylayman, lekin imkoniyatim bo'lmaydi. Imkoniyatim chegaralangan. Chiqib ketsang, masalan, o'sha odamlarning orasida yursang, jurnalist qachon odamlarning orasida ko'proq yursa, haqiqiy material yaratadi, haqiqiy maqola va original narsa yoza oladi deb o'ylayman. Men ko'pincha ishxonada qolib ketaman, chunki imkoniyatim shunaqa. Ba'zan aqlingiz ojizlik qilganda kimga suyanasiz, kimdan nimadan yordam so'raysiz? U xoh jurnalistik sohasida bo'lsin, xoh oddiy ayol sifatida bo'lsin. To'g'risi, men hech kimdan yordam so'ra olmayman. Nima sabab? Nima sabab? Men yig'laganimni ham deyarli ko'rsata olmayman. Demak, siz uchun yordam so'rash bu uyatmi, nima bu? Men ko'proq kitobdan izlayman. Shuning uchun ko'proq tushkunlikka tushib qolaman, ochig'ida ko'p tushkunlikka tushaman. Bu irodasizlik deb o'ylaydi ko'pchilik. Lekin bu nima aslida? Lekin men ko'p kuzataman. Depressiyaga qachon odam tushadi? Tushkunlikka har doim kuchli bo'lishga harakat qilaverish oqibatida tushadi. Va uni imkoni yo'q. Kuchli bo'lishning imkoni yo'q. Ana o'shandan keyin tushadi, lekin tushkunlikdan keyin undan ham kuchli bo'lib uyg'onadi. Mana shu tushkunlik oilangizga ta'sir qilmaydimi? Depressiyaning yuzi yo'q deydida. Yuzi yo'q degani bu u ko'rsatmaydi hech narsani. Kulib turadi, kulib gaplashadi. Faqat ichida. Ichida, lekin do'zoxni ko'tarib yashayotgan bo'ladi-da. Bir xil bu ham kuchlilik-ku. Bu ham shunga men o'zimcha o'ylardim, irodasizman, irodasizmanmi derdim-da. Keyin kitoblarni varaqladim, keyin o'qidim. Aslida odam hamma narsaga o'zini uraverganidan mana buni birovdan yashiraman, mana bu qiyinchilikni hech kimga ko'rsatmayman, buni ichimga olishim kerak, buni yo'qotishim kerak. Mana shu narsadan chiqarib tashlamagani uchun, hamma narsani yelkasiga ortmoqlagani uchun odam tushkunlikka tushar ekan. Demak, chiqarish kerak ekan degan. Buni chiqarish kerak. Sizda shunday inson bormi atrofingizda? Bu narsani mani xo'jayinim masalan, umuman teskarim. Teskari bo'lsak ham bir-birimizni 20 yildan beri bir-biriga juda yaqin odamlardan ham yaxshiroq tushunamiz-da. Lekin aytganim bilan u kishi depressiya nimaligini tushunmaydi hatto. Shuning uchun foydasi yo'q deb o'ylayman. Shunda ko'proq kitoblardan, ko'proq kitoblardan o'qiyman. Juda ham optimist odam. O'zini siqiladigan narsalari bor, lekin u kishi ham bildirmaydi unaqa. Bildirmaydi, lekin biz sezib turasiz-ku. Men ham hech qachon hatto bolalarim bog'chaligida bo'lgan bu bolalarim bilan bog'chadan kelardi, o'ynardik birga, onaman qilishim kerak. Faqat bu narsa menda qanaqa kechgan? Shartli refleksday kechgan. O'zimni emotsiyalarim bilan xursand bo'lib, quvonib qilishmas, bolalarimga o'rgatishim kerak, vaqt o'tib ketyapti. Bularni bog'cha paytida men ko'z yoshi tugul, hatto xafa bo'lganimni ham ko'rsatmasligim kerak. Haqqimiz yo'q. Haqqim yo'q deb o'ylaganman va shular bilan bog'chaligida birga rasm chizganman, birga rangli qog'oz qirqqanman, birga bog'chaga borib kelganman, birga ashula aytganman, lekin demak, mana qarang, siz aytayotgan boya aytdingiz-ku, depressiyaga kimlar tushishi mumkin? O'zinidan kuch yasayotgan, har doim kuchli bo'laman degan ayollar dedingizda. Demak, siz ham kuchli bo'lishga har doim harakat qilgan ekansiz. Har doim mana shu narsa, yelkada ortmoqlash hamma narsani o'zim faqat o'zim qilishim kerak. Mani oilam hammadan hech kimdan nima qilmaslik kerak, hammadan chiroyli bo'lish kerak. Mana shunday narsalarga intilish kuchli bo'lgan deb o'ylayman. Va niyatingizga erishdingiz. Ozmi ko'pmi erishdim deb o'ylayman. Bu narsani ayol va erkak birgalikda o'ylash kerak. Birgalikda o'ylash kerak. Har holda suyanchiq deb o'ylayman. Qanaqa suyanchiq? Hech qachon xalaqit bermaydi. Men yozamanmi, chizamanmi, uyim ivirsib qoladimi yoki to'g'ri, lekin mana shunga ham yo'l qo'ymaslikka harakat qilaman-da.
у кіші талап қымаса ем. Хамма нәрсе оқаттен вақтыда қылышым керек. Біратулы ұша үйдегіш кейін вақтыда үлгірішім керек. Хамма нәрсе нама қиген. Нам үчінам көпінші ұша қолатке түшіп қолышым мүмкін одам. Лекін, хожайным хар дойым қолап қуатлеген, хар қанықа базиетті ем. Өз ұмыман бұ хайуат еллерді қалбингізді нама қинап келе епті. Нама қинаген? Маны көпіроқ. Адамларда ұша жамиятта көпіроқ дейдіген болсак, инсонилік ғойасыны сіңдіріш керек деп ойлайманды. Маны шу нәрсе қинайды. Көпінші инсонилігіні топ олмағанлігім қинайды адамларды. Мана масалан мен ұша олі жаноблік білін инсонилік деген сөз, ибора бізден анчы ұзақты. Бізді хайо деген сөз яқын, ибо яқын, уят андиша яқын, имон яқын. Лекін олі жаноблік ва инсонилік деген ибора жуда ұзақты. Нама сабап? Ұша боягеларның орқасыға өтіп қогенде, ұша хайо, ибо. Лекін инсонилігі болмаса, олі жаноблігі болмаса, оны хайосы ем четке өтіп қолады да. Мана масалан, ұша көп язаман айол күші айтайлік, туғы фарзандыны бір четке ташылып кетті. О, шарманда болыштан қорқты. Лекін ташылып кеті өткен чақалықтан қорқмады ол. Оны хайос қаяққа ек қалды ұша пайты. Демек, онында инсонилік ек. Әгер онында инсонилік бүгінде еді, мана шу фажияны юзеге келтірмасты деп ойлаймын. Рахмат сізге, хар бір журналист үчін, ijodkor үчін, yozayotgan inson uchun uning asari bo'lsin, she'ri bo'lsin, maqolasi bo'lsin, hikoyasi bo'lsin, turmush o'rtog'ining o'qishi, unga e'tibor berishi juda ham ahamiyatlidir. Sizni turmush o'rtog'ingiz yozayotgan narsalaringizga ahamiyatlimi? Qanchalik? Va fikr beradilarmi? Fikr beradi. Ko'p o'rtoqlashmayman-da, chunki nega? Ularni vaqti yo'q deb o'ylayman. Boshida juda ko'p nima qilardim, lekin mana har bir yutug'imdan mendan ham ko'p xursand bo'ladi. Har bir yutug'imdan masalan, biron maqolamni falon joyda o'qib eshittirishdi yoki masalan, maqtashdi degan gaplarni aytsam, ko'zlari chaqnab ketib, yaxshi-ku degan fikrni aytadi-da. O'zlari juda kamtar odam, unaqa aqlliman deb ayol kishidan aqlli bo'lishim kerak degan nimalari yo'q u kishini. Biz moddiy tomondan qiynalgan bo'lishimiz mumkindir, bolalarimiz kichkinaligida, lekin mana juda ham qattiq qo'llab-quvvatlaganlari uchun men har doim har qanaqa vaziyatda o'sha tushkun holatim bo'ladimi, boshqami, tushunib qo'llab-quvvatlagani uchun o'sha ozroq bo'lsa ham jamiyatda o'rnimni topa olganman deb o'ylayman. Hech qachon kamsitish, ayol kishini aqli shunday bo'ladi yoki erkak kishi ayol kishidan aqllidir degan fikrni hali hech qaysi ma'noda qo'llagan emas u kishi. Bu gaplaringizni ular haqidagi maqtovlarni eshitib hozir bizni tomosha qilib juda ham xursand bo'layotgan bo'lsalar kerak. Rahmat sizga. Bizda tezkor savollar bor. Imkon qadar savollarimizga tez aniq qisqa javob berishga harakat qilasiz. Ishonch siz uchun nima? Ishonch bu ikki odamni bir tomonga qarashi. Baxtning kaliti nima? Baxtning kaliti oddiylikda. Haqiqatning kaliti nima? Haqiqatning kaliti to'g'ri so'zlikda. Ayol ko'pincha qanday vaziyatlardan qochishga harakat qiladi? Ayol qayg'uli vaziyatlardan qochishga harakat qiladi. O'ziga yuqtirmaslikka harakat qiladi. Chunki qayg'uli vaziyatlar unga yuqadigan bo'lsa, u atrofdagilarga, oilasiga yuqishi mumkin. Lekin siz men o'sha narsalarni his qilgim keladi dedingiz boya yozayotgan narsalarni. Jurnalist sifatida men shu narsadan qocha olmayman. Tushunarli. Aynan qayg'uli joylardaman. Demak, oilangizga ham bu qayg'ularni ta'sirini o'tkazayotgan ekansiz bugungi kunda. Bugun qanday yashayapsiz? Bugun juda ham tezkor hayotda yashayapman deb o'ylayman. Baxtlimisiz? Baxtliman. O'z insonim uchun yashash kerak. Inson
qandaydir insoniyatga foyda keltiradigan kichkina bir maqsadni oldiga qo'yib yashash kerak. Mayli katta bo'lmasa ham kichkina bir maqsadni oldiga qo'yib yashash kerak. Sizga rahmat, mazmunli, samimiy qisqa suhbatingiz uchun. Bizda ananaviy savollarimiz bor. Bu hayotning asl ranglarini ikkita rangga qiyoslaydigan bo'lsak, siz qaysi ranglarni tanlagan bo'lardingiz? Oq va qoraga. Nima uchun oq va qora? Chunki insonning baxtli kuni ham ko'p. O'sha oq rang bilan bo'yaymiz baxtli kun. Xohlaymizmi, yo'qmi, yo'qotishlarimiz bor. Yaqin odamlarimizni yo'qotamiz. Yoki kimdir xiyonat qiladi, kimdir aldab ketadi, kimdir orqadan pichoq uradi. Bu holatni qora ranglar bilan belgilaymiz. Tushunarli. Rahmat sizga. Shu o'rinda yana bir ananaviy savolimiz. Bu hayotning suratini nimadadir aks ettirish kerak bo'lsa, siz hayot suratini nimada chizgan bo'lardingiz? Hayot suratini men ikki og'iz chiroyli so'zlar bilan chizaman deb o'ylayman. U so'zlar qanday so'zlar? Sehrli so'zlar. Chin dildan ayta oladigan, men sizni yaxshi ko'raman, atrofingizdagi har qanday odamga agar shunga arzisa aytish kerak samimiy deb o'ylayman. O'sha chin dildan aytayotgan so'zlar qayerdan kelib chiqadi? Albatta qalbdan, yurak. Demak, yurakni rasm chizib berarkansiz-da bizga yoki so'z bilan? Söz bilan chizib beraman. Mayli, rahmat sizga. Hayot va xayol yo'llari. Barnoba, yana bir bora mazmunli suhbatingiz uchun rahmat deymiz. Bizni yaxshilar tomosha qilib o'tirishibdi, ularga aytar gapingiz bo'lsa, marhamat. Yuqorida aytganimdek, men hamma odamlarni yaxshi ko'raman, o'sha yaqinlarimni, hammasini yaxshi ko'raman. Umuman hayot haqida juda ko'p narsa bilamiz deymiz, lekin har soniyada hech narsa bilmasligimiz ayon bo'laveradi. Mana shu hayot yo'llarida hech kim qoqilmasin, o'zini istagan istaklariga erishsin. Rahmat. Hayot va xayol yo'llari. Vaqtni to'xtatishni aslo iloji yo'q, lekin ko'p narsalarni vaqtida to'xtatib qolsa bo'ladi deyishadi. Umrazizlar, bizda bugunchi shu, yana hayot va xayol yo'llarida ko'rishguncha.